Mana do'stlar, ko'rganlaringizdek 40-40 bo'ldi. Mana ko'rganlaringizda bizga ujut bo'ladi. Bularga faqat setni tugatgandan keyin pulni beradi. Shunaqa holat, sal kechikib pulni beradi, lekin to'laydi haqiqatdan. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan yana Hamma Bob'da kanali. Xo'sh, bugun do'stlar, bugungi darsligimiz yana Admin Expert mavzusi bo'ladi. Ya'ni Admin Expertdan ko'pchilik so'rayapti, qanday qilib boshqa yo'llar orqali, ya'ni Mortal Kombat, futbol va Adinex Games'lardan tashqari yana qanday yo'l bilan ko'proq pul ishlasa bo'ladi degan savol kelyapti bizga. Shunga shu savolga bugun sizlar bilan tennis orqali ajoyib koeffitsient ushlab ko'proq pul ishlash haqida bo'ladi bugun darsligimiz. Shuning uchun videoni boshlashdan oldin kanalimizni yangi ko'rayotganlar bo'lsa kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar va video yoqsa albatta like bosishni ham unutmanglar do'stlar. Va video ostida biz Adin Expertdan ro'yxatdan o'tmaganlar bo'lsa ro'yxatdan o'tish manzili va prilojeniyasini ham qoldiramiz. U yerdan yuklab olib ro'yxatdan o'tgancha Adin Expert Pro, ya'ni ekraningizdagi promokodingiz sizlarga birinchi depozit uchun 6,500 rubl beradi do'stlar. Qana bo'lmasa ketdik, darsligini ko'raylik. Xo'sh do'stlar, biz hozir Adin Expertdan, ya'ni tennis orqali qanday qilib katta koeffitsient ushlab ko'proq pul ishlashni o'rganamiz. Bizada Telegramda ham, keyin kommentariyada ham so'rashyapti, qanday qilib shu Mortal Kombat, futbolga tikishdan tashqari boshqa yo'llardan qanday qilib ishlasak bo'ladi deyshyapti. Bugun darsligimiz shundan iborat bo'ladi. Shuning uchun biz bugun darsimiz shundan ko'rsatamiz. Hozir mana biz birinchi navbatda tennis bo'limiga kiramiz, ya'ni bu yerdan live ga kirib, keyin mana bu yerda tennis bor, tennisga kiramiz va hozir mana tennis bu yoqda kamroq bo'lyapti ekan, shulardan rotasiga kiramiz. Misol uchun mana bularga kiramiz va bu yerdan mana bu birinchi bo'limiga kirib va bu yerdan stavka va game kiramiz va shunda biz mana 3-4 koeffitsient 40-40 ga tikamiz. Misol uchun hozir mana 1,500 rubl tikamiz do'stlar. 15,000 bo'lib ketdi, uzr. Tikkanimizdan keyin mana bularni o'yinni tomosha qilamiz. Mana bu yerda 40-40 bo'lishini kutib turamiz. Shundan biz keyin yutgan bo'lamiz 40-40 bo'lsa agar. Bu juda oson. Hech qanday qiyinchilik joyi yo'q. Faqat shu ko'rib o'yinga qarab tiksa bo'ladi do'stlar. Faqat shu mana shu stavka game'dan orqali keyin undan keyin mana 40-40 game, ya'ni 40-40 natija. Va mana hozir bizada bu yerda 40-40 bo'lishiga oz qoldi, ya'ni 30-30 bo'ldi hisob. Agar 40-40 bo'lsa, biz hozir 1,500 rublimiz, ya'ni 5,000 rubl qanchami? 5,000 rubl keladi qisqasi. Juda oson bu. Hech qanday qiyinchilik joyi yo'q. Mana do'stlar, ko'rganlaringizdek 40-40 bo'ldi. Ko'rganlaringizdek hech qanday qiyinchilik joyi yo'q do'stlar. Bemalol tikib katta koeffitsient ushlab, ya'ni ko'rganlaringizdek biz hozir 3,24 koeffitsientda yutdik do'stlar. Ya'ni 3,24 da biz mana hozir istoriyani ko'ramiz. Mana 1,500 rubl tikib 3,40 koeffitsientda, 3,24 emas, 3,40 koeffitsientda 1,500 rubl tikib biz hozir 5,100 rubl oldik. Endi bizaga hozir rasчёт qiladi, ya'ni ularni game tugagandan keyin bizaga pulni beradi do'stlar.
hech qanday qiyinchilik joyi yo'q. Osongina xohlasangiz Mortal Kombat orqali yutishingiz mumkin, xohlasangiz futbol orqali, xohlasangiz mana tennis orqali. Men sizlarga faqat yutadigan variantini ko'rsatib o'tyapman do'stlar. Chunki ko'pchil tennisda misol uchun mana bunday qilib tikadi, ya'ni P1, P2 tikadi, ya'ni mana bunga yo bununga tikadi, qaysi biri yutish to'g'risida. Endi bular gohida bunga tikkan bo'lsangiz, ya'ni mana bunga tikkan bo'lsangiz, gohida mana bu 3.48 koeffitsient bilan bu yutib ketadi. Chunki buni koeffitsienti kamroq, ko'pchil kamroq koeffitsient yutadi bu aniq deb o'ylaydida. Shunga bunga tikkan bo'ladi, lekin aslida bu yutib ketadi. Mana bu 5 koeffitsient bo'lib ketdi, lekin shunday vaziyat bo'ladi, bu yutib ketadi. Lekin mana bunda 40-40 ga tikish bu ko'p holatda 40-40 bo'ladi. O'yin 40-40 bilan tugaydi. O'shanda stavka va game, ya'ni adashib shot game emas. Mana stavka va game. Mana shunga tiksalaysiz bo'ladi. Yana qaytarib o'taman. Stavka va game. Shunga mana 40-40 daga, netka emas, daga. Va shu orqali katta koeffitsient ushlab yutish mumkin. Bizaga hozir raschot qiladi pulni. Просто bu har doim shunday holat bo'ladi. Misol uchun Mortal Kombatga yoki futbolga tiksangiz, darrov birdaniga nima qilgandan to'laydi. Mana ko'rganlaringizda bizga uje to'ladi. Bularga faqat setni tugatgandan keyin pulni beradi. Shunaqa holat, sal kechikib pulni beradi, lekin to'laydi haqiqatdan. Ko'rganlaringizda juda oson do'stlar. Bemalol tikib, yutib o'ynab nima qilishingiz mumkin, pul yutib olishingiz mumkin do'stlar. Ro'yxatni o'tmaganlar bo'lsa, pastda videosda ro'yxatdan o'tish manzilini qoldiramiz. Xohlasangiz programmasini yuklab olib, programma orqali ham ro'yxatdan o'tsangiz bo'ladi. Promokod joyiga AdinExpert Pro degan promokodni kiritsangiz, sizlarga depozitingizga, birinchi depozitingizga 6,5 ming rubl beradi do'stlar. Bo'lmasa, keyingi darsda ko'rishguncha deb qolaman. Hammaga rahmat, hammaga omad.